Bugün kunda mamlakatimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish chora-tadbirlari yanada kuchaytirilmoqda. Ana shu munosabat bilan Olmaliq shahridagi Olmaliq kometallurgiya kombinati rahbariyati tomonidan ham bu borada talaygina ishlar qilinyapti. Aynan mana shu korxonada faoliyat olib borayotgan jamoaning ichida aynan shu kasalliklarga gumon qilingan va kasallik bilan og'rigan bemorlar kombinat tomonidan to'la-to'kis ta'minlanib, ularni sog'liklari kafolatlanmoqda. Mana bu siz ko'rib turgan shifoxonada bugungi kunda aynan o'sha kasallikka chalingan bemorlar kombinat tomonidan davolanmoqda. Olmaliq kom metallurgiya kombinati rahbariyati va mutasaddilari tomonidan olib borilayotgan karantin jarayonlari koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish chora-tadbirlarining kuchaytirilishi zamirida birinchi o'rinda shu korxonada mehnat qilayotgan fuqarolarning, qolaversa shahar aholisining xavfsizligi yotadi. Bugungi kungacha bu borada ko'plab ishlar amalga oshirildi. Navbatdagi tashkil etilgan kombinat tomonidan shartnoma asosida kasallikka gumon qilingan korxonaning ishchi xodimlari uchun yangi shifoxona tashkil etildi. Xabaringiz bor, Olmaliq kometallurgiya kombinati rahbariyati karantinning ilk kunlaridanoq koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash borasida ko'plab chora-tadbirlar ishlab chiqardi va aynan ana shu yerda mehnat qilayotgan kishilarni sog'liklarini birinchi o'rinda himoyalashga kirishdi. Shu jumladan bugungi kunda esa o'sha karantin va koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash chora-tadbirlarini yanada kuchaytirish va u yerda mehnat qilayotgan ishchi xodimlarni sog'liklarini to'la-to'kis nazorat qilish va ularni davolanish bilan bog'liq bo'lgan muammolarni hal qilishda ham o'z samarali ishlari bilan jonbozlik ko'rsatmoqdalar. Shunday ekan, bugun Olmaliq shahrida shartnoma asosida ana shunday shifoxonalardan birida koronavirus pandemiyasi bilan gumonlanayotgan aynan o'sha Olmaliq kometallurgiya kombinatida ishlayotgan ishchi xodimlar mana shu yerga yotqizilib, davolash ishlari olib borilyapti. Biz ana shu shartnoma asosida ish olib borayotgan shifoxonaning bosh shifokori bilan mana shu yaratilayotgan sharoitlar xususida suhbatlashdik. Abjobor aka, avvalambor mana shu kombinat tomonidan bugungi kunda nechta kasallarimiz aynan shu yerlarga yotqizildi va ularga qanaqa sharoitlar yaratilyapti? Kombinat rahbariyati taklifi bilan Olmaliq tom metallurgiya kombinati o'zaro shartnoma tuzgan holda shifoxona bilan o'z ishchi xodimlarini ambulatoriya poliklinika xizmatiga murojaat qilgan, tana harorati ko'tarilgan va ozroq bo'lsa ham sog'lig'ida o'zgarish bo'lgan ishchi va xodimlarini shu joyda yotqizib, bir muddat ularni tekshirib, nazoratga olib, o'sha hozirgi kunda ketayotgan koronavirus kasalligiga chalinganliklarini aniqlab va ular inkor qilingandan keyingina faqat uylariga keyin ruxsat berishgan. Ya'ni bu bemorlarni tanlash yengil formalarini shu joyga yotqizish kerak. Agar o'rta og'irlikda yoki og'ir holatlari bo'ladigan bo'lsa, bu faqat maxsus tayyorlangan shahar statsionarlariga, yuqumli kasalliklar shifoxonalariga yuboriladi. Bugungi kunda 28 nafar bemor shu yerda saqlanmoqda, murojaat qilishgan, yotqizilgan va ularni har soniyada, har soatda holdan xabar olib turibdi. Ularga barcha sharoitlar yaratilgan. Har bitta xonalar kislorod, uzluksiz kislorod bilan ta'minlangan. Kislorod Bobrovo apparatida orqali ta'minlangan va ular shu bilan doimo nafas olishadi. Undan tashqari har bir palata 2 kishi, 3 kishiga mo'ljallangan. Palatalarni o'zida mana shu hojatxonasi yoki yuvinish xonasi tashkil qilingan, issiq va sovuq suv bilan ta'minlangan. Endi hozirgi kunda yana ham bu o'rinlarni mabodo kerak bo'ladigan bo'lsak kengaytirish imkoniyatiga egamiz. Bundan tashqari shahrimizda Vesta gostinitsa mehmonxonasida ham 140 o'rin, keyin bir oliygohimizni yotoqxonasida 120 o'rin, profilaktoriy sanatoriylarda
o'zimizni kombinatni profilaktika sanatoriyasida 60 o'rin mo'ljallab qo'yganmiz. Ushbu shifoxonada bugungi kunda kombinat tomonidan to'la to'kis bemorlar uchun barcha dori-darmonlar, oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilgan. Shuni alohida ta'kidlash joizki, shifoxonaga 200 dona subturatsiya, ya'ni kishi tanasidagi kislorod me'yorini nazorat qiladigan moslama, 103 dona Bobrova kislorod namlik darajasini ortiruvchi moslama keltirildi. Ayni vaqtda 30 ga yaqin bemorlar shifokorlar nazoratida. Natijalar yomon emas. Olmaliq kometallurgiya kombinatida mehnat qilayotgan va bugungi kunda gumonlangan bemorlarni palatalardamiz. Demak, ularga kombinat tomonidan qanaqa sharoitlar yaratilgan, bugungi kunda vaziyat qanaqa va qanaqa bemorlarimiz aynan mana shu yerda davolanyapti. Hozir bugungi kunga deta 30 tadan ko'p, hozir почти 40 ta kasal. Hammasi kislorodni ta'minlanyapti. Uvlajyonniy kislorod. Bu yerda qanaqa kasallar yotyapti? В основном автобаза 1, УПЖТ, МОВ. Shunaqa kasallar yotyapti, shu yerda ishlaydigan kasallar kombinatda, kombinatskiy ishchilari. Kombinat tomonidan bularga qanaqa yordamlar berilyapti? Hozirgi bugungi kunda, dori, ovqat, uvlajyonniy kislorod ta'minlandi уже kasallarga 100% hamma kasallarga. Hamma palatalarda uvlajyonniy kislorod bor. Ana kislorodni foydalanyapti. Kirib ko'rsak bo'ladi? Bo'ladi. Qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? 7-chi sinfdan beri, 4-kundan beri yotibman. Juda yaxshi. Kombinat rahbarlariga katta rahmat. Mana olib kelib shu yerga yotqizib, yaxshi davolayapti. Shifokorlarimizga ham rahmat. Hamma sharoitlar yetarlimi? Hammasi yetarli, juda yaxshi. Bor, hammasi bor. Kislorodtamiz mana. Juda yaxshi. Shifoxona bosh shifokorining so'zlariga ko'ra, hozirda ushbu kasalxona 40 dan ortiq bemorga mo'ljallangan bo'lib, 3 nafar malakali shifokor, 9 ta hamshira, 8 ta kichik xodimlar xizmat qilmoqdalar. Kombinat tibbiyot birlashmasi tomonidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, 6 avgustda kasallik bilan gumon qilinib murojaat qilganlar soni 55 tadan ortgan bo'lsa, olib borilgan tezkor tekshiruvlar nazorat natijasida 7, 8, 9 avgust kunlari holatiga murojaatlar 10, 12 nafarga tushdi. Kasalxonaga kombinat tomonidan keltirilgan Riana mobil avtomobili 24 soat navbatchilik qilib turibdi. Hozirgacha ahvoli og'irlashgan 2 nafar bemor Zangiota tumanidagi maxsus shifoxonaga ushbu mashina orqali reabilitatsiya qilindi. Hurmatli hamshaharlar, o'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Karantin qoidalariga befarq bo'lmang.